Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Durdona, успокойся. Все, давайте, вышли отсюда. O'zimizdan xavfsizligimiz uchun Ol, olamiz. ol, ol, ol. O'zimizdan xavfsizligimiz uchun olamiz. Nima qoldi? Mani videoga oldi. Yo'q, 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 o'zimni xavfsizligim uchun olyapman. Sizga tashlanadi. Ha, yo'q, nima? Mana videoga oldi. Mani haqorat qildi. Iflosdi. Mana buni hozir yashayotgan Sajidada. Mana mana bu. Ustingdan yozib beraman sani. Успокойся. Xo'p bo'ladi. Mana bitta Dilnoza degan, mana bitta Sajida bor. Menga qarang. Elyor degan anaqasi bor. Ustidan yozgan, yozib Menga beraman. qarang. O'zingizga o'zingizni bosib oling ozgina. Bu parda kimniki? Mana anaqada Samarqand darvozada bo'lyapti. Mebelini bermaslik uchun 7 yil bermagan, mani hayotimni buzgan. O'zi bitta begona ayol, o'zi oilasini buzib yuborgan bitta erkak, to'rtta bolasini yetim qilib. Menga qarang. Janjal bo'lyapti, jo'nating. Eshitasiz, Janjal bo'lyapti. haqorat, tuhmatlarni Hammasini ustidan eshitasiz. yozib beraman. Hammasini ustidan yozib beraman. Samarqand darvoza. Durdona, o'zingizni Samarqand o'zingizni darvoza. qo'lga oling. Eshityapsizmi? Aholi qilib. Mana ne deyapsan? Videoga tushib kerak, videoga tushib. Videoga bosmang. Ha, aka olma. Voy, voy, voy. Mustafa oling, unaqa qilyapti. Voy, voy, voy. Остановите, как вы адвокат? Она сама чужая сейчас записана. Ol, sen do'dirama qo'rqmasdan. Bo'ldi, yuring. Qo'rqmanglar, mana oldingiz. Mana hozir bolam Mustafa? Bor yoqqa. Bor, mamangga bor. Yo'q, oyi, tegmang, tegmang. Oyi, jiming, jiming, jiming. Ona, onam olib kirib keting bo'ldi. Onam olib kirib keting bo'ldi. Bolani olib chiqib keting. Hozir bolam qo'rqgan. Yo, kinoeffekt shart emas. Mani tergovchini ham so'yapman, mani syomka qidirtirmadi. Tergovchi syomka qidirtirmadi mani. Ularni qidirtirdi, mani qidirtirmadi. Yo'q, ona, ona, siz hech balo Mani gapirmang. urmang, urdi mani. Ona, ona, hech balo Urdi, gapirmang. urdi, mani urdi, hozir qamaldan oldi. Qamalish kerak. Voy, mani urmoqchiman bir. Voy, tavba. Qamalish kerak. Voy, mani urmoqchiman bir. Voy, tavba. Necha yil Ona, o'zingizni bosing. Necha yil Ona, mebel bermading? ona, o'zingizni bosing. Indamang, iltimos. Necha yil mebel bermading? Kuchli bo'ling, Necha yil indamang. mebel bermading? Ona, indamang. Nimaga olib ketmading? Qachon shunaqa deding? Ona, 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 bo'ldi Ha, qiling. nima bermading? Nima bermading? Onam. 7 yildan beri yuribman. Dokument. Qizim mol mulkini olishga nima haqqing bor? Man qo'rqishim videoga olsam, san qo'rqma. Mol qizim moli sani qo'lingda bo'ladi. Tushundingmi? San qo'rqqin. Bizlar qo'rqaman deb o'ylayapsan, biz sizdan qo'rqmaymiz biz. San qo'rqin, buni mol mulkini olib chiqib o'tirib, qizni haydab chiqarib yuborish. Mana videoga o'tiribdi. Nima qilyapsiz bu yerda? Tushundingmi? San olib ishlab o'tirishga haqqing yo'q. San oling, ishlab turib, kerak bo'lsa sallaga mol mulk qilsin. Man qilgan mol mulkimni qilmasin, tushundingmi? Nima olib ishlab o'tiribsan mani mol mulkimni? Nimaga o'ynashim bilan birga mol mulkimni ishlab o'tiribsan? Nimaga san mani videoga olasan? Nima maqsadda olasan san mani videoga? Nima maqsadda olasan? Nima maqsadda mani videoga olasan? Nima maqsadda olasan videoga? Nima maqsadda? Hozir uchastkavoy chaqirib. Nima olasan? Nima olasan? Nima olasan? Mana ruxsatimiz. Mana mana bu odam mani molimni olib, o'g'irlab, ikkinchi xotin bilan birgalikda molimdan foydalanib kelishyapti. O'zini to'rtta bolasi bilan birinchi xotinini haydab olib turib, davlat yerlarini o'zlashtirib turib, o'sha birinchi xotindan u ana aminasini pulini olib kelib, uy kadastrini qilib turib, qo'shimcha yerlardan foydalanib turib, o'g'irlab mani molimdan foydalanib kelyapti. Bo'ldi, Kimsan san? Kimsan san? Nima kelyapsan san sudga? Ishonchnomang bormi? Advokatmisan? Kimsan san? O'zing to'rtta bolang oldiga eplab qo'ygan, xo'pmi? Mani qizim borini olib kelib ikkinchi xotining bilan yashab yuribsan. Kimsan san? Moshennik. Maraz. Hozir keladi, zaradni o'chib qolgan, militsiya keladi. Kirib ketarman, kirib ketarman. Bu mana shu o'tiring bo'lsa, bolamni olib keling. Bolani olib kelish mumkin emas, keting, Bari man kirib ketmasin, turman mana shu. Kirmaydi. Kirmadan tashlab qarab. O'lsa, o'tishdan qarang, kameraga olib o'tiradi bu. To'rtta bolasini haydab olgan, to'rtta bolasini haydab olgan. Endi mana alimentni kamaytirishga kelibdi. Bu yoqda yo'q buni. Olib keting, bola qo'rqyapti. Kadastr olaman. O'sha xotinni olib kelib san qo'shgansan. Man qo'rqadigan joyim yo'q. Mani telefonimda olib turmagin, xo'pmi? San kimsan, mani videoga olasan. Man shaxs daxlsizligim. Nimaga mani molimni san ishlatib o'tiribsan? Nimaga mani molimni san ishlatib o'tiribsan? Siz sotarolsiz. Yo'q, Mustafa. Protesti boshlandi. Protesti boshlandi. Alimentga olib keling, Nima bo'ldi? Tilnoz bilan bo'ldi. O'rda hozir o'rda kelsa yozib beramiz, ketib turing. Mana to'plarni bo'lsa, hozir ko'pam yozib beramiz. Alo. Alo. Ay, bittasini maslahat ketaman. Jamoat joyida deydi, aholiga notinchlik Molim shuni uyida, hamma narsam shuni uyida, uyalmaydi. Molim olgani borsa, mani uyimda masib turadi. Mana uyalmaydi, beti yo'q. Zani tamom qilib bo'ldi bular. Hamma narsamizga ega chiqdi. Mana ayolim Arzimagan 1 million, 2 million yig'mayman. Har bitta ishlabgan pulimni yig'ib, bir yilda 200 millionmi, 300 millionmi hammasini yarmini qat'iy tartibda yana alimentda berib so'raveraman. Rostdan mana shu. Shuni aytaymi? To'yga kelganda kiyinib kelganda qarang, o'zini ko'rsatdi. Astag'firullah. Xotining nima bo'ldi? To'rtta bola bilan qayda boruvding? Nima bo'ldi to'rtta xotining? Ana to'rtta bolang menga desa, seni yomonlik bekorga emas ekanda. Alo. Kirmayman, siz ketsangiz keyin kiraman. Kirmaydi, kirolmaydi. Qog'ozini olib kelib o'zicha anaqa qilmoqchi bo'lganda. Undan keyin har bitta xarajatimni olib kelib sudga qayta-qayta beraman. Bo'pti, siz keting keyin. G'urur yo'q. O'zi qilaman, jamoat joyida notinchlik bo'ladi. Shospraylik bilan nima bo'ladi? Qaramsiz, ichkariga kirib olib, kamera ishlaydimi deb kamerani yoqib qo'yganman telefon cho'ntagida. Qo'lda qog'oz, mani bolamni alimentini, kasal bolamni alimentini kamaytirishga qilingan qog'oz. Gap yo'q. Чистый odamlar ham bor. Mollarim yaxshi turibdimi endi? Maza foydalanib o'tiribsan mollarimni? A? Qanaqa qilib kelinni molidan foydalanib o'tirish mumkin? Bir ming sotib olibsizlar, qatiqlar olibsizlar. O'g'il ajrashibdi. Qanaqa qilib sudga aloqasi yo'q, hech qanaqa bir dokument yo'q, odam sudga kirishi mumkin. Kasal bolamni alimentini kamaytirayotgandan ma'lum. Qanaqalarni ham shunaqasi bo'ladi. Shunaqa qanaqalar ham bo'ladi. Uyga kelganimdan beri so'raganman. Kadastr davlatga tegishli bo'lgan yerni o'ziga qo'shib olgan. Qanaqa xudo biladi? Lagerga tegishli bo'lgan yerlar. Ikkasi ham shunaqa gap bor.